qumda chiziq chizing o'z ishingizni amalga oshirayotgan vaqtingizda nima uchun aynan shu ish bilan shug'ullanayotganingizni esingizdan chiqarmang yaxshi bizneslar shunchaki mahsulot va xizmatlaridan tashqari o'z nuqtai nazariga ega bo'ladi siz albatta nimagadir ishonishingiz kerak kuchli irodaga ega bo'lishingiz kerak nima uchun kurashayotganingizni bilishingiz kerak keyin esa bu haqda butun dunyoga aytsangiz bo'ladi barqaror fikr bu aynan sodiq mijozlarni o'ziga tortuvchi jihatdir ular sizni misol qilib ko'rsatishadi va himoya qilishadi ular siz haqingizda do'stlariga gapirishadi va bu har qanday reklamadan ko'ra yaxshiroq foyda beradi qat'iy ishonchda turish tekinga tushmaydi bu ba'zi bir odamlarning sizdan uzoqlashishiga sabab bo'lishi mumkin ular sizni manmanlik va balandparvozlikda ayblashadi bu hayot har kimning atrofida uni yaxshi ko'ruvchilar bilan birgalikda uni yoqtirmaydiganlar ham topiladi agar sizge, narselar, hech, kimne, bolse, yitarli, ce, siz gapirayotgan narsalar hech kimni qiziqtirmayotgan bo'lsa ehtimol siz yetarlicha harakat qilmayotgandirsiz bizning mahsulotimiz boshqa raqobatchilarimiznikiga qaraganda kamroq funksiya bajarganligi uchun ko'pchilik odamlar bizni yoqtirishmaydi biz ular tomonidan taklif qilingan imkoniyatlarni rad etganimiz uchun xafa bo'lishadi lekin biz biz o'z mahsulotimizning bajarayotgan funksiyalari bilan qanchalik faxrlansak uning boshqa funksiyalarni bajarayotganligi bilan ham shunchalik faxrlanamiz biz shundoq ham o'ta murakkab bo'lgan ta'minotni loyihalashtiramiz aynan shuning uchun ham mana shu muammolardan yiroq bo'lgan qo'shimcha funksiyalarnigina ishlab chiqaramiz bizning mahsulotimiz hammaga ham kelib bermaydi. bu oddiy holat agar biz mijozlarimizning bir qismini yo'qotsak, yo'qotsaku lekin qolganlari bizning mahsulotimizni yaxshi ko'rishda davom etayotganiga ishonchimiz komil bo'lsa biz shuni afzal ko'ramiz siz nimaga ishonishingizni bilmay qolgan vaqtingizda dalillar va muhokamalar nihoyatsiz bo'lishi mumkin lekin agar siz o'zingizga ishonsangiz va fikringizda qat'iy tursangiz yechim aniq ravshan bo'ladi masalan holl foods kompaniyasi o'zining asosiy maqsadi qilib yuqori sifatli tabiiy mahsulotlarni sotishni belgilab qo'ygan ular vaqtlarini shunga o'xshash sun'iy tamlarni topish borasidagi nihoyasi yo'q muhokamalarga sarflashmaydi shunaqa tam beruvchi sun'iy amortizatorlar qo'shilgan bu mahsulot xarid qilishimizga arziydimi degan savolni hech kim so'ramaydi chunki javob ravshan shuning uchun ularning do'konlaridan snikers yoki cola sotib ola olmaysiz bu qat'iy ishonch tufayli whole foods kompaniyasining mahsulotlari qimmat turadi ba'zi bir hasadgo'ylar kompaniyani hatto katta pul deb atashadi va u yerdan xarid qiluvchilarning ustidan kulishadi xo'sh bu bilan nima o'zgaryapti whole foods o'zining ajoyib o'rnini topdi yana bir misol vinni sapshop kompaniyasi bizning chikagodagi ofisimiz bilan bitta ko'chada joylashgan ular o'zlarining sendvichlariga uy sharoitida tayyorlangan rayhon moyini qo'shishadi va bu ajoyib tam beradi qanday bo'lmasin ularning do'koniga kirishingizga arziydi ular soat nechigacha ishlashadi degan savolga esa peshtaxta oldida turadigan ayol biz nonimiz tugashi bilan do'konni yopamiz deb javob beradi nahotki ha biz do'konimiz yaqinidagi novoyxonadan erta tongda yangi pishgan non olamiz ularning nonvoyxonasi yopilishi bilan odatda kunduzgi soat ikki uch atrofida biz ham do'konni yopamiz biz butun kunga yetadigan non sotib olib qo'yishimiz mumkin lekin u ertalabki yangi pishganidek yaxshi bo'lmaydi agar non unchalik yaxshi bo'lmasa bir ikkita ortiqcha sendvich sotishdan ma'ni yo'q bu bilan topilgan bir necha dollar biz o'zimiz g'ururlana olmaydigan mahsulotni sotishimizga arzimaydi axir siz ham shunga o'xshash oddiy lekin o'z mehnatini qadrlaydigan bir tamaddaxonani afzal ko'rmaysizmi kompaniyaning bajara olmaydigan vazifasi belgilangan pozitsiyada qat'iy turish va bu pozitsiyani davom ettirish haqidagi kompaniyaning o'z vazifasiga egaligi o'rtasida katta farq borligini unutmang bu Bo yerda gap xuddi eng yaxshi xizmat ko'rsatamiz kabi shunchaki yozib devorga osib qo'yilgan shiorlar haqida ketmoqda ha aynan shunday hattoki soxta jaranglaydigan haqiqatdan ancha yiroq bo'lgan shiorlardir ular xuddi press realizdagi kabi boshqalarni jalb etish uchun yozib qo'yilganga o'xshaydi harakatga undaydigan vazifaga emas tasavvur qiling siz avtomobillarni ijaraga beruvchi kompaniya ofisiga tushib qoldingiz xona sovuq poli iflos peshtaxtalar bo'sh keyin esa e'lonlar doskasida qadalgan qog'ozni ko'rib qoldingiz matnda yozilgan bizning maqsadimiz shundan iboratki biz yengil avtomobillar yuk mashinalari lizinglar avtomobillar sotuvi va turli shunga o'xshash xizmatlar sohasida mijozlarimizning talablarini to'liq qondirish shuningdek ularni xizmatlar sifat va narx borasidagi talablarini kutganlaridan ham a'lo darajada bajarishimiz kerak biz adolatli va haqqoniy ish tutish uchun mijozlarimizning uzoq yillar davomida sodiqligiga munosib ravishda ularga va'da qilinganidan da ko'proq xizmat ko'rsatish uchun biznes tajribaning kafolati bo'ladigan xizmat ko'rsatishning nihoyatda o'ziga xos darajasiga yetishish uchun bor kuchimizni sarflaymiz biz xodimlarimizning saviyasini oshirish ularning shaxsiy o'sishi uchun imkoniyat yaratish va ularning muvaffaqiyatlari va g'alabalarini adolatli taqdirlash orqali ularni mijozlarimizga juda yaxshi xizmat ko'rsatishiga turtki berishimiz yo'naltirishimiz kerak siz bu yerda o'tirib mana shu bema'nilikni o'qib o'ylaysiz ular meni ahmoq deb o'ylashgan shekilli ko'rinib turibdiki osib qo'yilgan qog'ozdagi so'zlar siz to'qnash kelgan haqiqatdan butunlay yiroq bu esa mana bunday holatni eslatadi siz kompaniyaga telefon qilganingizda sizga avto javob beruvchida yozib qo'yilgan ovoz gapiryapti sizning qo'ng'irog'ingiz biz uchun katta ahamiyatga ega nahotki ehtimol undan ular qo'llab quvvatlash markaziga yana bir qancha odamni yollashsa yoki o'ttiz daqiqa yordamni kutishga to'g'ri kelmasligi uchun elektron pochta orqali xizmat ko'rsatishni taklif qilishsa arziydi soxta so'zlarning keragi yo'q menga avto javob beruvchini javobi bilan qanchalik men haqimda qayg'urishayotganiga ishontirishga urinishlarining keragi yo'q bu robot men chinakam g'amxo'rlik va yaxshi gaplar gapirish dasturlashtirilgan robot o'rtasidagi farqni yaxshi bilaman o'z ishonchida qat'iy turish bu ularni yozib olish kerak degani emas bu degani ularga ishonish va ular bilan yashash kerak tashqi pullar bu za siz beradigan eng birinchi savollardan biri bu o'z loyiham uchun qayerdan pul olaman juda ko'p odamlar to'g'ri javob ularni tashqaridan olish kerak deb o'ylasa kerak agar siz zavod yoki restoran qurmoqchi bo'lsangiz sizga haqiqatan ham tashqaridan pul olish kerak bo'ladi lekin ko'pgina kompaniyalar uchun qimmatga tushadigan infratuzilmaning keragi yo'q ayniqsa hozirgi zamonda biz xizmatlar iqtisodiyoti davrida yashayapmiz şey xizmat ko'rsatish sohasida band bo'lgan odamlar masalan konsultant dasturiy ta'minot yaratuvchisi to'y marosimlari tashkil etuvchisi grafik dizayner va shu kabilarga oyoqqa turib olib olish uchun ko'p mablag' kerak emas agar siz shunga o'xshash bizneslar bilan shug'ullansangiz tashqi moliyalashtirishdan qoching umuman olganda qanday ish boshlashingizdan qat'i nazar tashki mablag'ini iloji boricha kamroq jalb qiling o'zingiznikini bo'lmagan mablag'ni sarflash g'oyasi yoqimli ko'ringani bilan u o'z bo'yningizga o'zingiz sirtmoq ilib qo'yganingiz bilan teng mana nima uchun birinchidan siz nazoratni yo'qotasiz tashki mablag'larni jalb etish natijasida siz investorlar oldida javob berishingizga to'g'ri keladi avvaliga ular bilan fikrlaringiz bir yerdan chiqadi aloqalar yaxshi bo'ladi xo'sh keyinchi keyin nima bo'ladi nahotki siz o'z ishingizni boshqa birortasiga bo'ysunish uchun boshlayotgan bo'lsangiz birovning mablag'ini jalb etish muqarrar tobe bo'lish demakdir ikkinchidan sifatli biznes qurishda tashqi mablag'lar hammasini hal qiladi investorlar o'z mablag'larini tez qaytarib olishni xohlashadi ularda mana shunday imkoniyatning paydo bo'lishi bilan ular o'zlari xohlaganlaridek biznesdan chiqib ketishadi va uzoq vaqtlar davomida mustaqil ravishda rivojlanish istiqboli oddiy qilib aytganda yo'qoladi uchinchidan boshqalarning mablag'ini sarflash odatga aylanib qoladi birovlarning pulini sarflashdan osonroq ish yo'q lekin ular tez tugab qoladi va siz yana boshqa investitsiya topishingiz kerak bo'ladi va har safar siz investorlarga murojaat qilganingizda ular sizning kompaniyangizning bir qismini olishadi to'rtinchidan odatda bu yomon bitim siz ish boshlagan vaqtingizda investorga ta'sir etish uchun sizda hech qanday metod bo'lmaydi bu har qanday moliyaviy tranzakatsiyalarning amalga oshirish uchun eng yomon vaqt beshinchidan mijozlarning sizga nisbatan yaxshi fikri kamayib ketadi oxir oqibat siz mijozlarning emas investorlarning xohishiga ko'ra ish tutasiz va so'nggisi esa mablag'ni chetdan jalb qilish sizni haddan ortiq chalg'itadi investitsiyani izlash qiyin va bu charjhatadigan ish oylar davomida uchrashuvlar o'tkazish yuridik tomondan har bir ishni o'z o'rniga qo'yish shartnomaning barcha jihatlarini muhokama qilish va shu kabilar talab qilinadi bularning barchasi sizni maqsad qilib qo'ygan asosiy ishingizdan chalg'itib yuboradi pul esa bunga arzimaydi biz bu gapni aynan shunday tutgan va hozir o'zi mustaqil ravishda hech kimning yordamisiz ish yuritishni xohlaydigan biznes sohiblaridan ko'p eshitamiz odatda ularning investitsion bosh og'rig'i tarixi mana shunday bo'ladi avvaliga sen butun investitsion shoshuvi ichiga tushib qolasan keyin investorlar va yoki direktorlar kengashi bilan uchrashuvlar boshlanadi keyin esa o'ylaysan ey xudo nimaga aralashib qoldim endi sen uchun boshqa birov qaror qabul qila boshlaydi shunday qilib bunga bosh qo'yishdan oldin boshqa biror yo'lni topishingizni maslahat beramiz sizga siz o'ylaganingizdan ko'ra kamroq kerak sizga haqiqatdan ham o'n kishi kerakmi yoki ikki uch kishi hozircha yetadimi sizga haqiqatdan ham besh yuz dollar kerakmi yoki ellik ming yoki hatto besh ming ham yetadimi sizga haqiqatdan ham olti oy kerakmi yoki ikki oyda ham biror nima qila olasizmi sizga haqiqatdan ham olti oy kerakmi yoki ikki oyda ham biror bir narsani qila olasizmi sizga haqiqatdan ham alohida katta ofis kerakmi yoki siz qanchadir vaqtga boshqa firma bilan birga ofisni ijaraga olishingiz mumkinmi sizga haqiqatdan ham ombor kerakmi yoki siz unchalik katta bo'lmagan biror ombor binosini ijaraga olib turishingiz yoki umuman bu bo xizmatni boshqa birovga topshirishingiz mumkinmi sizga haqiqatdan ham reklama sotib olishingiz va pr agentligini yo'llashingiz kerakmi yoki o'zingizning mavjudligingizni boshqalarga bildirishning boshqa yo'li ham bormi sizga haqiqatdan ham zavod qurish kerakmi yoki ishlab chiqarishni avto sarsinga topshirishingiz mumkinmi sizga haqiqatdan ham buxgalter kerakmi yoki qndan foydalanishingiz va hammasini mustaqil bajarishingiz mumkinmi sizga haqiqatdan ham it bo'lim kerakmi yoki uning vazifasini avto sarsinga berishingiz mumkinmi sizga haqiqatan ham to'liq bandlik bilan ishlovchi xodim kerakmi yoki tushayotgan talablarni o'zingiz mustaqil bajarishingiz mumkinmi sizga haqiqatan ham o'z do'koningizni ochishingiz kerakmi yoki o'z tovarlaringizni onlayn sotishingiz ham mumkinmi sizga haqiqatan ham bejamdor tashrif qog'ozi firma blankalari va broshyuralar kerakmi yoki siz bularning barchasidan voz kechishingiz mumkinmi siz bizning fikrimizni tushuna oldingizmi ehtimol sizga oxir oqibat nisbatan kattaroq va ko'p sarfli rivojlanish yo'li kerak bo'lib qolar lekin hozir emas tejamkor bo'lishning hech qanday uyatli joyi yo'q o'zimizning ilk mahsulotimizni chiqarish biz uchun juda arzonga tushgan bizning o'z ofisimiz yo'q edi biz boshqa kompaniya bilan birga ofisni ijaraga olgandik bir qancha emas bitta serverimiz bor edi biz reklama qilmadik o'z tajribamizni onlayn tizimi orqali ulashdik biz mijozlarning xatlariga javob berish uchun alohida xodim yo'llamadik kompaniya asoschisi bu ish bilan o'zi shug'ullanadi va hamma shunchaki zo'r ishladi har doim eng zo'r kompaniyalar o'z ishini garajda boshlashgan va bizniki ham bundan mustasno emas quicken bu hisob yuritish va moliyaviy rejalashtirish uchun foydalanadigan dastur startup emas biznes boshlang startup bu hozirgi kunda eng ko'p e'tiborni tortayotgan ayniqsa texnologiyalar dunyosida kompaniyaning o'ziga xos bir toifasi startup bu sehrli joy unda xarajat qilish sizning tashvishingiz emas u yerda foyda haqida hech qanday muhokama qilinmaydi u yerda to o'zingiz mustaqil pul topishning yo'lini topmaguningizcha boshqa odamlarning pulini sarflashingiz mumkin bu joyda biznes qonunlari qo'llanilmaydi bu joyning yagona muammosi u uydirma haqiqat shundaki har qanday biznes yangimi yoki eski o'sha mavjud iqtisodiyot qoidalari va bozor qonunlariga bo'ysunadi daromad olamiz xarajat qilamiz yoki serdaromad bo'ling yoki yo'q bo'ling startapchilar bu haqiqatni rad etishadi bu ishni muqarrarlik ularning bizneslari o'sishi daromadli barqaror <laughs> haqiqiy bo'lish vaqtini ortga <laughs> surishga urinayotgan odamlar boshqaradi biznesga keyinchalik qanday qilib serdaromad bo'lishni o'ylab topamiz degan nuqtai nazar <laughs> bilan kirib <laughs> kelish kulgili va xuddi kosmik raketani yaratishni keling gravitatsiya mavjud emas deb hisoblaymiz degan so'z bilan boshlash bilan barobar qanday qilib daromadli bo'lish haqida tushunchaga ega bo'lmagan biznes bu biznes hisoblanmaydi balki hobbidan boshqa narsa bo'la olmaydi shuning uchun startap g'oyasini asos qilib foydalanmang buning o'rniga haqiqiy biznesni boshlang haqiqiy biznesda hisob va oylik maosh kabi narsalar bilan ish tutishga to'g'ri keladi haqiqiy biznes mavjudligining birinchi kunidanoq foyda haqida o'ylaydi haqiqiy biznes jiddiy muammolarni ya'ni hammasi joyida biz axir startupdamizku degan bahonani ortiga yashirinmaydi o'zingizni haqiqiy biznesga munosib tuting shunda sizda muvaffaqiyatga erishish uchun nisbatan ko'proq imkoniyat bo'ladi sotish uchun yaratish bu yo'q bo'lishdir boshlang'ich bosqichda siz ko'p eshitadigan yana bir savol sizning chiqish strategiyangiz qanday ular qanaqa odamlarki biznesdan qanday chiqish strategiyasi bo'lmasa biznesini yaratishga kirisha olishmaydi bunday shoshilishning nima keragi bor demak sizda yana boshqa qandaydir muammo bor siz oldindan buzishni rejalashtirib turib munosabat o'rnatasizmi siz birinchi yo'q nikoh shartnomasini muhokama qilasizmi siz to'ydan keyingi birinchi tongdayoq ajrashish bo'yicha advokat bilan uchrashasizmi bu juda ham g'alati bo'lardi shunday emasmi sizga boshqarish strategiyasi kerak loyihadan chiqish strategiyasi emas siz o'z loyihangizni qanday qilib rivojlantirish va daromadli qilish haqida o'ylashingiz kerak kemani qanday qilib tark etish haqida emas agar sizning barcha strategiyangiz zarar ko'rmasdan chiqishga asoslangan bo'lsa unda sizning bu loyihangiz bilan uzoqqa borishingiz dargumon siz o'zining maqsadini sotib sotish deb belgilab olingan shuhratparast bizneslarni ko'p ko'rgansiz lekin ularning sotib olinishdagi imkoniyatlari kam chunki siz uchun yaxshi foyda hisobiga ishingizni sotib olishga rozi bo'ladigan bol qandaydir katta tavakkal qiluvchini topilishiga umid kamroq ehtimol mingdan bittami yoki o'n mingdan bittami kompaniyani keyinchalik sotib yuborish uchun yarata turib siz urg'uni noto'g'ri qo'yyapsiz siz mijozlaringizning mehrini qozonish o'rniga xaridor qidiryapsiz bu noto'g'ri holat ha deb bunga yopishib bo'lmaslik kerak tasavvur qilaylik siz bu maslahatga amal qilmadingiz va o'z vazifangizni a'lo darajada bajardingiz siz biznesni tashkil etdingiz uni sotdingiz va buning evaziga yaxshigina mukofot oldingiz xo'sh endi nima bo'ldi orolga suzib borib u yerda kun bo'yi pinacolada tortasizmi bu haqiqatdan ham sizni baxtli qiladimi siz bu o'zingiz yaxshi ko'rgan muvaffaqiyatga erishishga ishongan biznesingiz bilan shug'ullanishdan ko'ra yaxshiroq ekanligiga aminmisiz aynan shuning uchun siz o'z hissasini foyda bilan sotib yarim yillik ta'tilga ketib keyin esa yana orqaga o'yinga qaytgan biznes sohiblari haqida ko'p eshitasiz işte ular o'zlari boy bergan narsalarini sog'inishadi lekin odatda ularning yangi bizneslari birinchisi kabi yaxshi bo'lmaydi ularning xatolarini takrorlamang agar siz biznesingizni yaxshi olib borayotgan bo'lsangiz va ishlaringiz yaxshi ketayotgan bo'lsa shu ruhda davom etavering atrofimizda har doim ham yaxshi narsalar bo'lavermaydi o'zingizning yaxshi biznesingizni qo'ldan boy bermang yelkangizdagi yukni oshirib yubormang har doim yuklamangiz kamroq bo'lishiga urining hozir <laughs> siz qachondir <laughs> kelgusidagiga qaraganda kamroq maqulroq va tezroqsiz tez orada <laughs> yelkangizdagi yukni orttira <laughs> boshlaysiz lekin obyektning massasi oshib borgani sari uning yo'nalishini o'zgartirish uchun shunchalik ko'p energiya talab etiladi bu biznesga ham sizning o'zingizga ham tegishli ko'lam quyidagilarni hisobiga oshib boradi uzoq muddatli shartnomalar keragidan ko'p xodimlar uzoq muddatli qarorlar uchrashuvlar noaniq tadbirlar zaxiralar ortiqcha asbob uskunalar dasturiy ta'minot texnologik jarayonlar uzoq muddatli rivojlanish rejasi ofis ishlari bo'yicha siyosatchilar bu ishlardan iloji boricha qoching shunda yo'nalishni oson o'zgartira olasiz qayiq qancha yengil bo'lsa uni burish shuncha oson bo'ladi katta tashkilotlarda esa orqaga burilish uchun haftalar oylar yoki yillar ketadi ularning rahbarlari harakat qilish o'rniga suhbatlar va uchrashuvlar o'tkazishga chalg'ib ketishadi massa kam bo'lsa siz o'zingizning biznes modelingizni mahsulotingizni imkoniyatlaringiz to'plamini marketing siyosatingizni tez o'zgartira olasiz siz xato qilsangiz ham uni tezda to'g'irlashning imkoni bo'ladi siz o'zingizning muhim jihatlaringiz yoki mo'ljalingizni o'zgartirishingiz mumkin va eng muhimi o'z dunyoqarashingizni o'zgartirishingiz mumkin